Avvalambor assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib yurgan kanalimiz a'zolari, mana navbatdagi 2025-yildagi o'sha yil yakuni aksiyasini qo'yib yubordik. 1 kvadrat metri uyingizga tushib qoladigan bo'lsa, razmerlarni bir qator tanishtiraman. Kimni uyiga tushib qoladigan bo'lsa, 1 kvadrat metrini 630 ming so'mdan доставка, установка mutlaqo bepul holatda olib borib o'rnatib beramiz. Ha, aytganday, bunga qo'shimcha zamogini ham qo'yib, o'sha зубр zamokdan qo'yib beramiz. Buni razmerlariga keladigan bo'lsak, 3 metrga 3.30 bo'lgan. Kimni uyiga tushib qoladigan bo'lsa, 630 ming so'mdan qo'yib beramiz. Xo'p, kraskalari, materiallardan umuman muammo yo'q. 1.3 listdan foydalangan, taglari российский shverlerdan foydalanib qilib berganmiz. Xo'p, buni alohida нержавейка siga ahamiyat berasizlar. Нержавейка si ham o'ta bejirim, o'ta o'sha скромный hollarga o'sha ko'kimtir darvozamiz. Endi bu yog'ida o'sha 2025-yilda o'sha butunlay qo'lga olgan darvozamiz Dubay fason darvozamiz bo'ladi. Buni 1 kvadrat metrini ham 630 ming so'mdan aksiyaga qo'yib yubordik. Razmeriga keladigan bo'lsak, razmeri 3.30 ga 4 metr bo'lgan darvozamiz. Bunga ishlatilgan materiallar har doimgidek 1.2 listdagi qalin list, tagi o'sha российский shveller bo'lgan, yollarini ham 8 ga 8 1.7 стена dan foydalanib qilib berganmiz. Kraskalar o'sha avtomobilning kraskalaridan foydalanib sepib qilib berganmiz. Xo'p, bu yog'idagi darvozamizni ko'rsangiz ham bo'ladi. Bu yoqdagi darvozamiz ham o'sha high-tech fasondagi o'sha 2023, 2024, Xudo xohlasa 2025 da ham birinchi o'rinlarda turibdi bu darvozamiz. Bu darvozamiz 3.5 ga 3.70 bo'lgan razmerda darvozamiz. Xo'p, yollari, kesak profillari, нержавейка larga keladigan bo'lsak, o'sha taglari 8lik shverlarda bo'lgan, yonlari 8 ga 8 1.7 стена da bo'lgan. Kraskalari o'sha har doimgidek avtomobilning kraska bo'lgan. Xo'p, нержавейка larni ham ko'rishingiz mumkin, o'sha sariq gold rangida qilib berganmiz. U нержавейка sini oq deyishsa oq, ko'k deyishsa ko'k, qora deyishsa qora qilib beramiz. 3 xil variantda bor нержавейка si. Umuman puliga, sifatiga daxli yo'q bu narsalarda. Xo'p, bu yog'ida o'sha 3.40 ga 4 metr darvozamiz. Bu o'sha нержавейка siz, yine o'sha gullarisiz akaxonlar xohlagan bo'lsa, mana мокрый sifatida o'sha нержавейка lar qo'yilmagan holati bu darvozani. Bu yog'i qo'yilgan, bu darvoza qo'yilmagan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, 12 ta viloyatga доставка, установка mutlaqo bepul holatda yetkazib olib borib o'rnatib beramiz. Nafaqat bu turdagi darvozalarimiz, kimni o'zida dizayni, o'ziga yoqqan fasoni bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, telefon qilaverasizlar, WhatsApp, Telegram, Imo hamma yoq bor. O'sha siz xohlagan dizaynda, siz xohlagan fasonda yasab olib borib o'rnatib beramiz. Ish качество siga 100% garantiya beramiz. Bizni kuzatib yurgan obunachilar bunday aksiya yana qachon bo'ladi, qachon tushadi aksiyaga deyishi mumkin. Bu videoni yo'qotib qo'ymaslik maqsadida bizni kanalimizga obuna bo'lib, telefon nomerlarimizni saqlanib qilib qo'yib, aloqaga chiqib tursalaring bo'ladi. Bundaqa kimga shunaqa aksiyalar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.